Siz hadim mani mashinamni gapiravermang. Siz bu mashinani remont qildingizmi yoki 001 ONZ bilan 007 ONTni Yangi yo'lda "Zvezda" qilish bilan band bo'ldingizmi? Uni ham, buni ham qildik. Mashinangiz birinchidan chirayotgan ahvolda olib kelganingiz, biza uni bamperlarni chizilib yirtilayotgan edi. O'sha bamperlarni yengil qilib alishtirib berdik, облицовка lar bilan вмятина larni qilib berganmiz. Buni usti chang uchganmiz, bilmadim, uni uch этап полировка qilib berganmiz, salonlarni o't химчистка qilib berganmiz. Agar atigi 3 kunda mashina shunchalik ideal holatga kelgan bo'lsa, 10 kunda bundan BMW yasasa bo'lsa kerak. BMWni обзор ini ko'ramiz shekilli. Bo'pti, maydalashmaymiz, aniq gaplarga o'tamiz. Lokatsiyamiz Yangiyo'l, Niyozboshda joylashgan Niyozbosh Tuning. Mana shu Instagram sahifaga tezda подписанный bo'lib olinglar. Любой ag'anagan mashinanglarni olib kelsanglar va обязательно mani ismimni aytsanglar, 3 kun ichida man javob mashinanglarni yengidek qilib olib chiqib ketasizlar. Siz hadim mani mashinamni gapiravermang.